بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Bugün dolzarb mavzular turkumidan navbatdagi suhbatimizni qilishni reja qildik. Alloh subhanahu va taolo bu suhbatimizda bizlarga manfaatli natijalarni o'zi ato qilsin. Qalblarimizdagi ixlosni Alloh subhanahu va taolo o'zi ziyoda qilsin. Riyodan, sum'adan Hoca kursunga qilinadigan amallardan bizlarni uzoq qilsin. Qilayotgan ishlarimizda Alloh subhanahu va taoloning roziligini talab qilishimiz va Alloh subhanahu va taoloning roziligiga erishishimizni Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Mavzu hijob huquqimiz hashtagi orqali qilmoqchimiz. Bu bir necha kundan beri bo'layotgan mulohazalar, mavzular to'g'risidagi dolzarb mavzu bo'lganligi uchun shuni bugun suhbat qilaylik dedik. Suhbatni asosan biz musulmon bo'lganligimiz uchun, bu millatning teng huquqli bir fuqarosi sifatida o'z fikrlarimizni, o'zimizning aqidamiz, tushunchalarimiz asosida gapirishga haqli ekanligimizdan mavzuni ochdik. Mavzu to'g'risida bugungi kunda demokratik davlatda yashayapmiz. Huquqlar, qarorlar xalqning muhokamasiga tashlanib, xalqdan muhokama bo'lgandan keyin bu qarorlar qabul qilinishi to'g'risidagi harakatlar demokratik tamoyillarning ayni qoidasi hisoblanadi. Bugungi kunda shu maktab o'quvchilariga, maktabga qatnaydigan o'quvchilarga yangi qaror qabul qilinishi mumkin bo'lgan qarorning 9-bandida bosh kiyimsiz kirishlik sharti qo'yilgan, bu muhokamaga tashalgan. Muhokama davom etyapti. Men bu jonli muloqotning mavzusini ostiga o'sha muhokama qilinayotgan saytni adresini berdim. Uni ostida o'sha ro'yxatdan o'tish ilovasini ham tashladim. Meni suhbatimni eshitayotgan birodarlar o'sha linkka kirib, ro'yxatdan o'tib, o'sha 9-band to'g'risida o'zlarining mulohazalarini bildirishlari mumkin bo'ladi. Mavzuga qaytamiz. Mavzu biz o'zbek millati o'laroq telefon bo'lib qoldi. O'zbek millati Hop, telefon bo'lib qoldi. Hop, biz bir musulmon shaxs o'laroq o'zbek millatining bir vakili o'laroq bu bosh kiyim to'g'risidagi ba'zi tushunchalar bizning islom shariati dinimizning talablari, ya'ni dinimiz o'rtaga qo'ygan narsalarning ziddiga qonun qabul qilinishligiga e'tiroz bildirishlik huquqini beradi bizga. Biz e'tiroz bildirishlikka haqqimiz bor va bu haqni ozchilik bo'lsak ham bu haqni talab qilishlik ma'nosida talab qiladiganlar kamchilik bo'lsa ham shu kamchilik tarafda turishlik bizning islom nuqtai nazaridan tushunchamiz, aqidamiz bo'ladi. Endi bosh kiyim maktab o'quvchilariga. Nima uchun maktab o'quvchilariga
bosh kiyimni kiymaslik qarori qabul qilinyapti yoki shu qarorni qabul qilish to'g'risida o'rtaga muhokama tashlanyapti. Umumiy ma'noda forma masalasi, ichki tartib masalasi, ba'zilar shu mavzu to'g'risida menga avvallaroq savol berishgan, ozodlikda ba'zi suhbatlar qilgan paytimda meni gapimni sabotaj qilishga urinishgan, nima deyishgan? Hijobga qarshilik bor deyishganda men qonuniy qarshilik yo'q deganman. Hijobga qarshilik bor deyishganda qonuniy qarshilik yo'q, qonun asosida yo'q. Chunki qonun asosida qarshilik bo'lishlik uchun qonunda xuddi mana bugungi kunda qilinayotgan urinishga o'xshagan urinish bo'lish kerak. O'sha urinish agar g'alaba qozonsa, agar shu qaror qabul qilinsa, ana undan keyin dodingizni kimga aytishidan qat'iy nazar qonunni ko'rsatishadi sizga. Mana qonun bor, bu qonunga ko'ra biz kirgizmaymiz deyishadi. Shuning uchun ham mana endi biz o'zimizni fikrimizni bildirishimiz, ya'ni bu boshboshdoqlik bilan emas, qonuniy asosda mana bizga muhokamaga tashlangan mavzuni o'rganib chiqishimiz va bu mavzuga o'zimizning e'tirozimizni bildirishimiz, qonuniy asosda haqlarimizni, huquqlarimizni talab qilishimiz kerak. Zotan huquqlar talab qilinmasa, ko'p urunlarda berilmaydi. Ana endi qonuniy qadam tashlansa, bu qonuniy qadam orqasidan bizga orqaga yo'l bo'lmay qoladi. Albatta bu degani qonun qabul qilsa endi boshlayalang yuradi qizlarimiz degani emas. Albatta e'tiqodi bor. Islom tushunchasidagi insonlar o'zlari qo'ldan kelgan harakatni qilishadi, lekin buning oqibatlarida bizni o'zimizni xalqimizga ba'zi noqulayliklar, ba'zi zararlar kelib tegadi. O'sha zararlarga balki kelajakda to'xtarman, ba'zi misollarni keltiraman boshqa mamlakatlarda bo'lgan hodisalarni. Avvalo aytishimiz kerak bo'lgan narsa, Qur'oni Karimda hadisi shariflarda satr avrat haqida, ya'ni ro'mol o'rash, hijoblanish to'g'risida dalil bormi desa, biz Qur'oni Karimda bor deymiz. Hadis shariflarda ham bor deymiz va ummat bugunga qadar hech bitta ummat fuqaholardan bo'lsin, muhaddislardan bo'lsin, usuliylardan bo'lsin, mufassirlardan bo'lsin, hech bitta ummatning ichida, ahli sunna val jamoaning ichida hech kim hijobni farz ekanligini inkor qilmagan. Farz degan bil ittifoq farz, oyat Nur surasi 31, Ahzob 59 deyishgan. Hadis shariflarda Abu Dovudda, Termiziyda, Bayhaqiyning Shu'abul Iymonida, Mustadrokda, Buxoriyda, Muslimda hadislarni keltirishgan va ijmoiy ummat sahobalarining amallarini keltirishgan. Hech kim ixtilof qilmagan bu mavzuda. Illa ixtilof qilganlar. Missionerlardan ta'sirlanib islomni ichidan yemirishga uringan xoin toifalarning tili bilan harakat qilishgan. Bugungi kunda o'sha besunnatlarning biz sunnatni tan olmaymiz, biz mazhablarni tan olmaymiz degan da'volarining ortida hijob yo'q narsa degan gap turadi. Ko'p narsalar turadi, o'shalardan bittasi hijob yo'q degan gap turadi. Nima uchun biz ularga keskin raddiyalar berdik? Nima uchun ularni bu harakatlariga qattiq turishlikni vazifamiz deb bildik? Chunki biz ularning avval o'tgan fitnalaridan xabardor edik. Bilgan edik, bular keyingi etapda, endigi bosqichda dinimizning asl farzlariga hujum qilishi mumkinligini bilgan edik. Shu duhoba ishton kiyganlar sunnatni inkor qilishning ikkinchi etapida ro'mol yo'q deyishadi. Soqol qo'yish yo'q, ro'mol yo'q, bunaqa narsalar Qur'onda yo'q deyishadi. Kutib turing yoki kuzating deyishyapti shular. Biz bularni bilgan edikki, bularni besunnat dedik. Biz bularni bilgan edikki, bularni xoinlar dedik. Bizni shaxsimizga nima aloqasi bor? Ko'pchilik o'zini shaxsiyati to'g'risida gapiradi deyishadi. Bekor gap. Shaxsiyatimiz haqida nima gaplarni gapirishyapti? Gapirib yurishaversin, qiyomat kunida menga ham huquq beradi Alloh taolo. Ey bandam, sanam gapirchi deydi. O'sha kuni gapirganimda hamma haqqimni olaman. Hozir men gapirmaydigan joylarda gapirishyapti-yu. G'iybat qilishyapti, to'xmat, bo'xton, har xil gapni gapirishyapti.
Hozir meni gapirish huquqim yo'q ularni ichiga kirib. Odamlar shuni o'ylayapti-yu, qiyomat kunida Alloh taolo meni ham turg'izadi, odil zot. Ey bandam, sen ham gapir, seni shunaqa shunaqa deyishdi. Sen nima deysan desa, men gapiraman o'sha kuni. Keyin haqlarimni olaman. Bu alohida mavzu. Lekin nimaga ahli sunna val jamoaga zid harakat qilayotgan besunnatlarga qattiq turib turdik biz? Davom etyapmiz qattiq turishlikda. Nimaga? Chunki bular xoin toifalar islomimizni ichidan turib hijobni yo'q deydigan odamlar shular. Shular deydi, mana shu Kamoliddin yo'ldosh degani hijob yo'q deydi. Qur'onda yo'q deydi. Lekin Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo hijob to'g'risida alohida oyatlar nozil qilgan. Ahzob surasini o'qiymiz. Alloh subhanahu va taolo marhamat qiladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga xitob bilan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ya ayyuhan nabiy, qul li azvajika va banatika va nisa'il mu'minina yudidina alayhinna min jalabibihin, zalika adna an yu'rafna fala yu'zayn. Sadaqallohul azim. Ey nabiy, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga xitob. Ey nabiy, qul, ayting. Li azvajika, o'zingizni zavjalaringizga, ayollaringizga, va banatika, qizlaringizga, va nisa'il mu'minin, va mu'minlarning ayollariga ayting, nima qilsin? Yudinina alayhinna min jalabibihinna. Jalabiblarini, jilboblarini o'zlariga tushursinlar. Zalika adna ay yu'rafna. Mana shu ularni tanilishlari uchun eng ma'qul vaziyat. Fala yu'zayn, azor yetmasliklari uchun eng yaxshi holat, deyapti Alloh subhanahu va taolo. Bu oyati karima payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning ayollariga xitobi sifatida kelgan va o'sha kunga qadar payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga mana shu oyat nozil bo'lganiga qadar sababi nuzulga ko'ra arablarda ayollar bosh kiyimlarini ba'zan kiyardilar, ba'zan kiymasdilar, kiyganlari orqadan o'rab yurishardi va ko'kraklarining yarmini ochib yurishardi. Bo'yinlari ochiq bo'lardi, ko'kraklarining yarmini ochib yurishardi. Bugun hozir yoyilgan moda-ku bu, qo'shtirno ichidagi. Ko'kragini o'sha chizig'ini ko'rsatib ochib yurishlik johiliyat amallaridan edi. Alloh subhanahu va taolo bu oyati kalimani nozil qildi. Ayollarning bir jamoasi yig'iladigan, o'zaro bir ko'ngilxushlik qiladigan bir ayolning uyi bo'lardi. O'sha ayolning uyiga ayollar shu yarim ko'kragini ochib, oyoqlariga shaqqildoq deydi, xullas zinatlarini taqib kelishardi. Shunda sahobiya ayollardan birlari aytdiki, juda xunuk holat shu, dedi. Chunki o'sha oila, o'sha uyning, xonadonning atrofida fisq fujur ko'payardi, erkaklar kelardi, har xil holat bo'lardi. Shu vaziyatda Alloh subhanahu taolo mana shu oyatni nozil qildi. Jilboblarini oldilariga to'ssinlar. Jilbobni orqalariga o'rab yurishardi, shuni tomoqlari bilan o'rab to'ssinlar, oldilarida ko'kraklarini berkitsinlar degan oyat. Mana shu oyat mashaalloh. Shu oyat hijob oyatining biri hisoblanadi. Muslima balog'atga yetgan ayollar hijoblanishlari farz. Bu oyatlarning ostlarida ko'p gaplar bor, hadislarni ham keltirishgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam uyga kirsalar, Oysha onamizning oldilarida Asmo turibdi. Asmo balog'at ketib qolgan, undan yuzlarini o'girib oldilar. Shunda Oysha aytdiki, bu o'zim Asmo, o'zimizni Asmo bu deganlarida, balog'atga yetgandan keyin dedilar, mana bu va mana bu deb qo'llarini, o'sha bo'g'inini va bo'yinlarini ko'rsatib, dan boshqa joylarini bekitish kerak dedilar. Ya'ni bu degani kaft, yuz, Hanafiy mazhabiga ko'ra qadam ham joiz ochiq yurishi. Qolgan joylarini berkitish kerak dedilar. Bu oyati kalimadan keyingi hadislarning tahqiqi. Sababi nuzulni bilmasak, sababi nuzul
nima sababdan bu oyat nozil bo'lganligini bilmasak, unda juda ko'p narsalardan mahrum bo'lamiz. O'sha besunnatlar nima uchun hadislarni inkor qilyapti? Chunki sababi nuzullarni hammasini rad qilib, Qur'oni Karimda kelgan hukmlarni botil qilishlik uchun qilishyapti. Sababi nuzulda mana shu hadis shariflar keltirilgan. Alloh taolo Nur surasida aytadi: "A'ud billahi minash shaytonir rojim. Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihin." Bu yerda al-aya kimlarga ko'rsatish kerakligini alohida aytgan. Ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga Alloh taolo aytayaptiki, mu'minalarga ayting. Mu'minalarga, iymoni bor ayollarga ayting. Ko'zlarini yumsinlar. Ya'ni fahshdan, nomahramdan ko'zlarini yumsinlar. Va farchlarini muhofaza qilsinlar, ya'ni zinodan saqlansinlar. Ziynatlarini oshkor qilmasinlar. Ziynatlarini oshkor qilmasinlar illa ma zahara minha, faqat zohirlari mustasno. Zohir deganda shu yuz, kaft, oyoqni nazarda tutiladi. Jumhur yuz bilan kaftni zohir ziynat buni bekitmasa bo'ladi deydi, lekin hanafiylarda oyoqni ham bekitmasa bo'ladi, tufuqdan ya'ni oshiqdan pastini deyishadi. Xo'p. Ba'zilar buni namozga deydi, xullas ixtilofli masala, lekin bu ixtiloflarning markazida hijobni farz ekanligiga ittifoq turadi. Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin. Ro'mollarini jayblariga, ya'ni o'sha orqadan o'rab yurgan ro'mollarini oldilariga qilib o'rasinlar. Oyat karima ochiq-oydin hijobni farzligini bizga keltiryapti. Endi kim ko'rishi mumkin desa, otasiga ruxsat, otasini oldida ro'molni orqadan o'rab yurishi mumkin, o'zini erini oldida o'rab yurishi mumkin, erining otasini oldida, qaynatasini oldida, ya'ni ruxsat o'sha ro'molni orqadan o'rab yurish va bularning barchalari mahramlar toifasi haqida kelgan 31-oyatni Nur surasini bir ko'rib, o'shandan o'rganib qo'yasizlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning oldilariga bir a'mo odam keldi. A'mo, ko'zi ojiz, ko'r odam kirdi. Kirganda ayollar ko'zi ojiz odamga qarashdi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ko'zingizlarni yuminglar dedilar. Qaramanglar dedilar. Deganlar deya Allohning rasuli bular ko'rku dedilar. Ya'ni u ayollarga bekininglar, qochinglar deganlarda bular ko'rku, ko'zi ko'rmaydi-yu deganda Rasululloh aytilarki, sizlar ko'rmaslarki dedilar. Ya'ni bu degani faqat erkaklar ayollarga qarashligi taqiqlangan emas, balki ayollar ham erkaklarga shahvat nazari bilan qarashlari taqiqlangan. Ular ham ko'zlarini yumishlari kerak. Alloh taolo qullil mu'minin mu'minati yaghdudna min absarihinna oyatidan shuni ishora qiladi. Xo'p, endi bu oyatlardan kelib chiqadigan va hadis shariflardan kelib chiqadigan ijtihodlar juda katta mavzuni o'z ichiga oladi. Ulamolar taftish qilib, o'rganib, bu millimetrigacha hal qilishgan bu mavzularni. Biz ahli sunna val jamoa o'laroq bosh kiyim ayollarga balog'atga yetganlaridan keyin farz ekanligini bilamiz. Bu farz bu. Farz degani Alloh subhanahu va taolo buyurgan, uni qilmagan odam gunohkor bo'ladi degan. Ish musulmonman desa gunohkor bo'ladi. Endi bir qonun chiqarib, shu farzni qilmaysizlar sizlar. Farzga sizlarga, farzilarga biz qarshi qaror chiqaramiz desa, demak bizni diniy huquqlarimizni toptalayotgan bo'ladi. To'g'ri narsa emas axir bu. Buni talab qilishimiz kerak qonuniy asosda.
Balog'atga yetish ayollarda bir necha usullar bilan bilinadi. Balog'atga qanday yetadi desa, bizda o'sha aholishunoslik surishtiruvlarida har bir aholi o'zining fuqarolarining balog'at yoshini belgilaydi. Misol uchun deylik, bizda 9 yoshdan belgilangan ayollar, qizlar 9 yoshda balog'atga yetadi deyilgan. Lekin bu nisbiy ko'rsatma. 9 yoshdan huquq ma'nosida ayollar balog'atga yetdi deb e'tibor qilinsin deyishgan. Lekin aslida qanday desa, aslida ayol kishi ham ixtilom bo'lsa, o'shanda balog'atga yetgan bo'ladi. Agar ixtilom bo'lmasa, ixtilom bilan bilinmasa, hayz ko'rishligi bilan yoki tuklar bilan, agar bu narsalar alomatlar bo'lmasa, 15 yoshdan bil ittifoq ayol qizlar va o'g'illar balog'atga yetadi degan qarorni fuqaholarimiz ijtihodlarida aytishgan. Demak, 9 yoshdan agar balog'at alomatlari ko'rinsa, qizlarimiz ro'mol o'rashlari kerak. Biz musulmonmiz, ro'mol o'rashimiz kerak. Ro'mol o'rasa matematikadan bilimi pasayib ketmaydi. Ximiyadan, fizikadan bilimi pasayib ketmaydi ro'mol o'rasa. Buni hamma yaxshi biladi. Va biz demokratik jamiyatda yashar ekanmiz, ro'mol o'rashlikni taqiqlaydigan qaror demokratik tamoyillarga qarshi hisoblanadi. Ya'ni biz musulmonmiz, hamma ro'mol o'rashi kerak, qani o'ramaganlarni jazolaymiz demaganimizdek, bunaqa deyishlikka hech kimni majburlamaganidek musulmonlar va shu musulmonlarning ichida, musulmonlarning yashayotgan mamlakatlarida ularning qizlarini maktabda ro'mol o'rashliklarini taqiqlash ham to'g'ri emas. Bu bizni kuzatib turgan jonli muloqotda ishtirok etayotgan birodarlarimiz biz ishora qilgan linkga kirib a'zo bo'lishib, o'sha joyda o'zlarini fikrlarini bildirsinlar. Biz kamchilikmiz aslida. Men sizlarga bir narsani aytib qo'yay. Men statistika ma'lumotlari bo'yicha juda ko'p joylarni aylanib yuribmiz. Bu ijtimoiy tarmoqlarda ayyuhannos solayotgan odamlar asl ma'lumotlardan, asl statistik ma'lumotlardan bexabar odamlar, o'zlari ko'p narsalarni gapirishga urinishadi, lekin shunday bo'lsa-da biz nima qilishimiz kerak? Ozchilik bo'lsa ham haq tarafda turishimiz kerak. Va hatto ro'mol o'ramayotgan qizlarimiz, opa-singillarimizni ham kamsitmagan holda, ular ham o'zlarining huquqlari, o'zlari xohlagan tanlov bilan yashayotgan odamlar, ulardan ham iltimos qilishimiz kerak. Bu mavzularda ro'molga qarshi chiqadigan qarorlarga qarshi e'tirozlarni bildirish kerak. Chunki nimaga? Befarq bo'lsangiz, ertaga sizga ham keladi. Sizning ham huquqlaringizni qonundan taqiqlashga harakat qilishadi. Qilinadi, bu narsalar bor. Bitta misolini keltiraman, Turkiya misolida. Turkiya davlati 1923 yilda qurilgan. 1923 yilda Turkiya davlati parlament davlati sifatida qurilgan. Va o'sha davlat yangi qurilgan davrlarida ro'mol, ya'ni ularda turbon deydi, boshortisi deydi, boshorti yasog'i deydi ularda, ya'ni bosh kiyimi taqiqlanishi bo'lmagan 23 yillarda. 1923 yildan boshlangan Ototurk parlament qurgan, millat majlisi qurgan, o'sha asosda qonunlar, qarorlar, anayasa deydi ularda, konstitutsiya e'lon qilingan. Konstitutsiyada o'sha bosh o'rti yasog'i, bosh kiyimi taqiqi bo'lmagan. Nimaga desa, o'sha paytda davrda aytishadiki, chunki bosh ro'mol o'ragan qizlar ham, ayollar ham parlamentda ishlamagan, shuning uchun. U muammo ular davrida ko'rinmagan. Keyin asosiy nuqta bosh o'rti tortishmasi, ya'ni bosh kiyim kiymaslik kerak degan tortishma 1960 yillarda boshlagan, asosan muammo universitetlarda boshlagan. Dastlab universitetlarda Turkiyada shunaqa tushuncha bo'lgan, o'sha yangi parlament davlati CHP deydi, Jumhuriyat Xalq Partiyasi tuzilib, ular iqtidorga kelgan paytida.
odamlar universitetlarga, maktablarga qizlarni bermas edi. Hozir ham bu Anadolu deydi, o'sha qishloq viloyatlarining odamlarida shunaqa tushuncha bor, maktabga qizlarni berishmaydi. Davlat ko'p urinyapti, maktabga beringlar qizlarni o'qishga harakat qilinglar deydi, o'qitmaydi nimagadir ularda shunaqa. 60-yillarga kelib shahar joylaridagi universitetlar, o'zi asosan universitetlar shaharlarda ochilgan, ro'molli qizlar ko'payib ketadi. Ana shu ko'payganligini hisobga olib universitetlarda 1980-yilda askariy darba, ya'ni askarlar Turkiyaning hukumatiga qarshi darba uyushtirishib, ya'ni to'ntarish, inqilob uyushtirishib, o'sha inqilobdan keyin anayasaga bosh o'rtdi, ya'ni bosh kiyimini taqiqlaydigan qaror qabul qildirishgan. ...1997-yilda yana bitta darba bo'lgan, o'sha darbadan keyin bosh kiyim bilan universitetlarga kirishlikni taqiqlashgan, bosh o'rtdi deyishgan. Qizlar universitetga kelsa, eshigini oldida panjarada ikkita polis turgan, ularning ro'molini yechtirib kirgizgan. Yo yechasan o'qiysan, yo yechmasang o'qishdan ketasan deyishgan. Keyin ikna odalari tuzishgan. Ikna odasi degani ko'ndirish xonalari. Rektor ayollar, o'sha universitetdagi o'qituvchi ayollar qizlarni, ro'molli qizlarni alohida bitta xonaga olib kirib olishib, uni ro'molni senga mahalla bosimi bilan o'rattirishgan, sen aslida zamonaviy qiz bo'lishing kerak, bu ro'mol senga eskitdan qolgan sarqit, bundan unda degan gaplar bilan ba'zi odamlarni, ba'zi qizlarni shu ro'molni yechtirib universitetga kirishlikka harakat qilishgan, qolganlarini yechmaganlarini, ikkina odalarida yechmaganlarini haydashgan universitetdan. O'sha 1980-yilda darba bo'ldi, darba inqilob, inqilobdan keyin o'sha kamuda qiliq qiyofati yo'natmaliyi degan qaror qilishgan, ya'ni jamoat joylarida qiyofat, kiyim qonuni, qonun qoidalari degan narsa qilishgan va buni 31 yil atrofida shu qoida turgan anayasada, ya'ni konstitutsiyada. Konstitutsiyaga kiritishgan buni. 80-yilda kiritishgan. Demak, 2011-yilda tugadi. 2011-yilda tugadi deganda bir narsani yaxshi tushunaylik. Biz demokratik qonuniy jamiyatda yashayapmiz. Buni hech qachon esdan chiqarmaslik kerak. Qonuniy jamiyatda har bir narsani qonuniy hal qilishga urinish kerak. Agar qonundan tashqari hal qiladigan uringan odam, agar haqiqatni aytayotgan bo'lsa ham jinoyat javobgarlikka tortilishga haqli bo'lib qoladi. Ko'zimizni ochishimiz kerak, jiddiy fikr yuritishimiz kerak, qilayotgan ishlarimiz musulmonlarga foyda berishini o'ylab qilishimiz kerak. Men haqni gapiryapman deb bu o'zini nomini berkitib olgan sharlatanlarning bu provokatsiyasiga uchmaslik kerak. Provokatorlar bor-ku, atrofimizda yurishibdi. Ular provokatorlar, ko'zimizni ochishimiz kerak. Ular qilayotgan ish bilan musulmonlarga foyda bo'lmaydi. Biz qonuniy jamiyatda yashayapmiz. Har bir ishni qonuniy asosda harakat qilib oborishimiz kerak. Nimaga buni aytayapman? 80-yillarda qiliq qiyofat, kiyim haqidagi qarorni 2002-yilda AKP partiyasi, bugungi kundagi Rajab Tayyib Erdo'g'on boshlig'idagi Oq partiya ham bu qoidani to'xtata olgani yo'q. Konstitutsiyadagi bu qonunni amaldan qoldira olgani yo'q. 2 marta, 3 marta urinishdi, butun mamlakatda bu qarorni qabul qildira olishmadi. Qonuniy yo'l bilan yurishdi, qaror qabul qildira olishmadi. Oxiri nima bo'ldi? 2011-yilda bu qaror sarbast bo'ldi, ya'ni qarorni yengib chiqishdi. Ungacha qancha ishlar bo'ldi? ...97-yildagi darbadan keyin o'sha majlisga Merva
kabakçı degen bir parlamentte, yani bugün biz parlament deyimiz Türklerde meclis deyişeli. Millet meclisi. Millet meclisige Marwa kabakçı degen ayol Romol bilen kirip geledi. Yani o millet tamamından saylangan diputat, bana bizi tildi gapiray, millet tamamından saylangan diputat ayol endi kasam içiş gerek. Millet meclisige kirip kasam içiş gerek. Yani üstüsüge sodiq bo'laman, unga qarshi yurmayman, sharafim bilan qasam ichaman, qasami bor. Qasam ichgani kelgan paytda ro'mol bilan kirib keladi. 97-yil, 99-yilda. 97-yil darba bo'lgan, darbadan keyin o'sha ro'mol taqiqlangan. 99-yilda millat majlisiga ro'mol bilan kirib keladi. Qasam ichish kerak. Shunda Bulent Ecevit edi. Boshbaqon o'sha paytdagi boshbaqon Bulent Ecevit. Bu ro'mol bilan kirib kelayotgan odam bizni konstitutsiyalarimizga maydon o'qiyapti. Ya'ni maydon o'qiyapti degani qani qaysi bir ini kuching yetadi, men ro'mol bilan yuraveraman deb bizga duelga chaqiryapti. Bu qabul qiladigan narsa emas. Darhol majlisni tark qilsin deb butun hammani provokatsiya qilib Marva Qabaqchini majlisdan haydab solishadi. Parlamentda bo'layotgan ish. Deputat, xalq saylagan deputat. Qasam icha olmaydi, qasamga kelib qasam icha olmasdan chiqib ketadi. Ya'ni undan keyin unga shunday qo'yib qo'yishmaydi. Turkiya millat fuqaroligini olib qo'yishadi unda. Ancha boshiga ich tushgan, hozir Marva Qabaqchi bor hozir. Lekin o'sha 99-yilda yana ro'mol masalasidagi mavzuni o'rtaga olib keladi. Juda katta ishlar bo'lgan, bilmas. Nima bo'lgan keyin Turkiyada Turkiya shu ma'noda ko'p zararlarga uchragan. Iqtidorli qizlar o'qib, o'rganib, o'zini millati uchun, xalqi uchun xizmat qilish kerak bo'lgan iqtidorli ayollar, qizlar, oilalar chetga chiqib ketishni boshlashgan. Ya'ni ro'molga qarshilik bo'lmagan Isvichiyaga, misol uchun, Belgiyaga, o'zlari yaqin atrofidagi, misol uchun, Germaniya, o'zlari ko'p boradigan Germaniyaga, Amerikaga borib o'qishgan. Juda ko'pchilar shunaqa vaziyatlarda qochishgan. Rajab Tayyip Erdog'onni ham qizi bor Sumayya Erdog'on, bu ham meni bilishimcha Amerikada o'qigan. O'sha paytlarda to'g'ri kelgan. O'zi Turkiyaning fuqarosi, Turkiyada yashab turib, Turkiyada ro'mol bilan o'qiy olmagan, majbur tashqariga chiqib ketgan. Kadrlarning tashqariga chiqib ketishligi millat uchun zarar narsalardan. Va millatning ichida o'zaro millatlar to'g'ri yashab turgan xalqlarning orasiga sen romalsızsan, sen romalliysan degen cancellerini ap girişi mümkün bu narsalar. Müslüman adam farz deb bilgen narsasını kandaydır bir cemiyette özünün kandaydır muamması için terkimiydi. Bu muamma Müslümanlarga nispeten hem notoru tasir aksi bir işi mümkün. Çünkü hicret degen hicret mavzusu modomiki musulmonlarga ularning farzlariga taqiq qo'yilmas ekan, hijrat qilish to'g'ri emas. Mana shu gapni biz doim aytib kelamiz. Hijrat qilishlik farz, hijrat qilishlik lozim O'zbekistondan deyatgan xavorij toifalar. Asosan shunga o'xshagan mavzularni bahona qilib, musulmonlarimizning ichkaridagi musulmonlarimizning fikrlarini bulg'ashadi. Bunga biz maydon ochib berib qo'yamiz bu ahvolda. Ularning mana ko'rdinglarmi sizlarning ahvolinglar degan bahonasiga mavzu ochib qo'yamiz. Buni albatta o'ylab ko'rishimiz kerak va biz o'zimiz musulmon o'laroq har bittamiz o'sha ko'rsatilgan linkga kirib munosabatimiz bildirishimiz kerak. Qonuniy munosabatimiz, huquqiy munosabatimiz. Masalan, men bir rasmiy diniy qo'mitaning yoki diniy idoraning rasmiy so'zchisi sifatida gapirmayapman bu gapni. Bu gapni shaxsiy huquqim sifatida gapiryapman. Shaxsiy huquqim buni munosabat bildirishlikka haqqim bor. Bismillah. O'sha ma'noda munosabat bildiryapman. Oxiri Turkiyadagi holat 2011-yilda o'sha yasa, ya'ni taqiq
ortadan qaldırıldı ve bugünkü günde mekteplerde haklagan haklagan kiyimini kiyiş, üniversitelerde haklagan haklagan kiyimini kiyiş. Hatta bu en birinci parlamentke 4 millet vekili baş kiyimi bilen kirib geldi. Parlamentte romallik ayollar, yani deputatlar romallik ayollar. Bo'ldi qahramon sifatida e'tirof qilinadi. Hozir bemalol bo'lib qoldi ularga. Lekin shu bemalol bugunga qadar ham juda katta masofani bosib o'tishdi. Boshlaridan juda katta imtihonlarni bosib o'tishdi. Biz endi ushnaqangi og'ir imtihonlarni boshimizdan kechirmaylik. Alloh taolo bizlarga islohotlar bo'layotgan, yurt mamlakatning rivoji uchun harakat qilayotgan bu asosi 95% dan oshig'i musulmon bo'lgan xalqimiz bunaqangi mavzulardan chiqib ko'proq xalq, millat islohoti uchun harakat qilishlariga yo'l ochishimiz kerak. Bu chap qo'l emas, o'ng qo'l. Adnan Menderes. Bismillah. Chap qo'lda choy ichish yaxshi emas, to'ppa to'g'ri. Lekin kamera teskari ko'rinishligini, ko'rsatishligini bilmaslik ham yaxshi emas. Adnan Menderes. Sizni nomingizdagi odamni osishgan o'sha partiyadagilar. Xayr, asosiy suhbat shu munosabat edi. Erkin mavzu edi. ...2013 yılda AK Parti'den Konya Milletvekili Gulay Samancı, Denizli Milletvekili Nurcan Dalbudak, Kahramanmaraş Milletvekili Sevda Bayazit Kaçar ve Mardin Milletvekili Gönül Bekin Şahkulubey degen ayollar parlamentke ro'mol bilan kirishdi 2013-yilda. Juda katta inqilob ularning siyosatida. Bismillah. Hozir alhamdulillah robbil alamin bu muammo ularda yechilgan. Xalq ichida ba'zi klanlarning harakati bor. Shu masalan deylik, ro'mol o'rab yurgan qiz xuddi ro'mol o'ramagan ayolni tahqirlayotgandek ijtimoiy ong yaratishga urinishadi. Ijtimoiy ong yaratishga urinish bor, qadimdan eskidan bor. Bu jurnalistik uslub deyiladi buni. Ijtimoiy ongni yaratib bir kishini jinoyatchi qilib e'lon qilib yuborish bor. E'tibor bersanglar, bunga o'xshagan narsalarni juda ko'p harakat qilishadi. Siz gapirmaysiz, siz bo'lmaysiz u joyda. Siz haqingizda yolg'on gaplarni, tuhmat gaplarni gapirishaveradi. Isbot talab qilsangiz, isbot hech qachon bermaydi. Masalan deylik, bitta qiziq hodisa mendan bitta so'rayapti. Qatta ishlaysiz, deyapti. Nima edi desam, ha, ishlaydigan joyingizni aytishga qo'rqasiz-da, deyapti. Islom sivilizatsiyasi markazida ishlayman desam, nimaga ishlaydigan joyingizni aytib riyo qilyapsiz, deyapti. Orqasidan. Ya nimaga siz so'raganingizga aytayapman desam, haqiqatni ayting, siz ro'mol haqida hech gapirganmisiz, deyapti. Gapiring, haqni gapiring. Ha, gapirganman desam, ha, unda siz o'zingizni populizm uchun gapirgansiz, obro'yingiz uchun gapirgansiz. Siz haqni hech qachon haq uchun gapirmagansiz, deyapti. Ijtimoiy ong shu. Nima bo'lgan taqdirda ham ijtimoiy ong shunday shakllantiriladi. Yomon otlik qilinadi. Ya'ni buni chiroyli bitta qoidasini ham aytishdi. Ular uchun ijtimoiy ong shakllantirib odamlarning qilayotgan xayriya ishlarini yomon otlik qilishlik uchun ularning umumiy qoidasi bor. Shu kungacha hech qachon birorta yaxshilik qilinmadi. Agar yaxshilik qilingan bo'lsa ham uni albatta kamchiligi bor. Mana shu ijtimoiy ong shakllantirilyapti. Shuning uchun biz dinimizni ushlagan holda millatimizning orasida ijtimoiy ong shakllantirilayotgan fitnachilarning provokatsiyasiga
uchmagan holda o'zimiz qonuniy asosda shariatimiz ko'rsatmasiga amal qilishimiz kerak. Bismillah. Xo'p, aytishimiz kerak bo'lgan narsalar menimcha shulardan iborat edi. Diniy matnlar ro'molning farz ekanligiga bil ittifoq kelgan dalillar bor. Ayollarning balog'atga yetishligi 9 yoshdan. Balog'atga yetadi. 9 yoshdan o'sha balog'atga yetishligini e'tiborga olib, ularga musulmon va muslimaman deb o'zlari ixtiyori bilan bosh kiyimini kiysalar, maktabga borganda yechasan deyishlik bu bizning diniy tushunchalarimizga behurmatlik hisoblanadi. Buni qonuniy asosda biz hammamiz qo'limizdan kelgancha ovoz berishimiz kerak. Agar 10 mingdan oshiq ovoz to'plasak, 10 mingdan ortiq ovoz to'plasak, inshaalloh qarorni qaytadan ko'rib chiqiladi. Va albatta bu umumiy ma'noda huquqimizni talab qilishligimiz jinoyat emas. Umumiy huquqimizni talab qilishimiz jinoyat emas. Xullas, umumiy xulosa shu. Foydalarini aytdik. Foydalari qanday? Ro'mol o'ragan qiz maktabda omi bo'lib qolmaydi. Ro'mol o'rab turib samolyot uchayotganlar bor, ro'mol o'rab turib, ro'molni hech qanday zararli tomoni yo'q. Najib Fozil qisqa parmoq degan odam o'tgan Turkiyada. Shundan so'rashgan. Sizlar ro'mol masalasini tortishib yotibsizlar. Yevropa raketa uchirdi oyga, Amerika raketa uchirdi oyga deyishganda Najib Fozil aytganki, sizlar ham oyga raketa uchirdinglar u bizni ro'mollarimiz yo'lda tugun bo'lib ushlab qoldi raketalarni. Sizlar uchirmaysizlarmi o'zingizlar ham? Ro'molga nima aloqasi bor degan. Haqiqatda biz osmonga uchib chiqadigan samolyotimizga ro'molning aloqasi yo'q. Bu ijtimoiy ong. Buni qonuniy asosda o'rtaga muhokamaga tashlashlik davlatning demokratik tamoyil bilan harakat qilayotganligiga dalolat qiladi. Eng yaxshi to'g'ri harakat qilishyapti. Lekin bu ish agar amalga oshsa, xalq ichida bo'linish amalga oshadi, bu yaxshi emas. Siyosiy ma'noda yutquzuq bo'ladi. Hozirgi kundan, hozirgi holatdan harakat qilishimiz kerak va tinch ma'noda, osuda ma'noda birovning shaxsiyatiga tegmasdan, davlatning qilayotgan islohotlarini sabotaj qilmasdan bizdan talab qilinayotgan ishni qilishimiz kerak. O'sha mashhur voqea bor-ku, qissa. Ibrohim alayhi salatu vasallamni olovga otishgan paytida chumoli og'zida suv olib ketayotgan ekan. Qarg'a og'zida o'tin ko'tarib ketyapti. Chumoliga qarab kulgan ekan. Sen nimaga suv ko'tarib ketyapsan? Sen u og'zingdagi suv bilan qanaqa o'chirasan uni? O'chira olmaysan-ku deganda chumoli meni o'chirishim shart emas, o'chiruvchilar safida bo'lishim shart degan. O'chiruvchilar safida manman degan. Bizni ovozimiz chumolining og'zidagi suv, lekin o'sha suvni ko'targandan bo'lishimiz kerak. Bizdan kutilayotgan, talab qilinayotgan narsa shu. Og'ziga o'tin ko'tarib qarg'alar uchib yuribdi atrofimizda. O'sha fitnachilar bor-u, o'zlarini haqiqatparvar ko'rsatayotgan fitnachilar. Ular hammasi qarg'a. Ko'zingizni oching, men bugun aytayapman, bundan keyin 1 yil, 2 yil umrimiz bor yo'q, o'zingiz tan olasiz, haqiqatda ekan deysiz. Besunnatlarga qarshi chiqqan paytimizda ularni ham musulmonlar-ku, undog'i-ku, mundog'i-ku degan odamlar bugun tan olishyapti, haqiqatda to'g'ri ekan deyshyapti. Bulardan e'tiborliroq bo'lishimiz kerak. Bismillah. Xo'p, men bu sahifam mana shu jonli muloqotning unvoniga yozib qo'ydim, avvalgi postimni qo'ydim va uning ostiga ikkita link berganman. Bittasi o'sha qaror qabul qilingan muhokamaga qaror muhokamasiga kiriladigan sahifa, uni pastida undan ro'yxatdan o'tish sahifasi. Bu Sirojiddin Muhammad degan birodarimiz tashab qo'ygan ekan menga. Buni qo'yib qo'ydim, shuni kirib inshaalloh iloji bo'lsa bu suhbatni ko'proq tarqatish kerak. Har bittamiz tarqatsak, hozir mana 100 dan oshiq odam ko'rib turibdi. Agar gaplarimiz ma'qul bo'lsa, bu ishda bir oz xizmat qilaylik. Hech yo'q chumoli kabi og'zimizga suv tashiylik desak, bu suhbatni tarqataylik.
sekin sekin asta asta inshaalloh bu so'zimiz natijasini Alloh subhanahu va taolodan, biz qiladigan ishimizni qo'limizdan kelgan ishni qilishimiz kerak va duolarimizda ham bunga o'xshagan mavzularga e'tibor qaratishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zining shariatiga amal qilib borishimizda kuch quvvat ato qilsin, tavfiq bersin. Bu bo'layotgan ishlarda, islohotlarda millat uchun foydali qarorlarga erishishimizni Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Mavzuga aloqador savol-javoblar bo'lsa, savol-javoblarni qilamiz. Siz kuzatyapsizmi yo? Yo'qmi? Menda qatta ko'rinmayapti-da. Savollar ko'rinadimi sizda? Abdulvahob Valiyev degan birodarimiz, bu mavzuni televideniyega olib chiqish kerakmi, qanday olib chiqsak bo'ladi deyaptilar. Yaxshi bo'ladi endi, shunga o'xshagan mavzularda jonli muloqotlar qilish kerak o'zi. Ko'pchilikka yetkazishimiz kerak aslida. Biz yana qaytib aytayapman, statistika ma'lumotiga ko'ra juda kam doirani qamrab olamiz biz. O'sha kam doira ham bir-birini chaynab yotibdi xolos. Aksar ko'p odamlar boshqa mavzular bilan ovora. Ularga yetkazishlik televideniya orqali juda yaxshi bo'lardi. Salimov Jamoliddin, hurmat qildim, uzr so'ragani uchun tan oldi xato qilganini deyaptilar. Kim aytayaptilar bilmadim. Yana shunaqa narsalar bor, e'tibor qaratish kerak. Ba'zi odamlar bor, doimiy ma'noda fitna fasodni tarqatadi-da, keyin fitna fasodni tarqatishligi oqibatida o'zi zarar ko'rishni boshlaydi. O'ziga qarshi o'sha fitnasining fasodining oqibatida o'ziga zararli mavzular kelib chiqa boshlaydi. Odamlar, ahli ilmlar, ahli solihlar, salohiyatli odamlar unga uning fitnasiga qarshi gapirishni boshlagandan keyin o'sha fitnasini to'xtatishlikdan ham rant, ochko olishga harakat qiladi. Ushnaqa narsalarga aldanmaslik kerak. Men bu Salimov Jamoliddin birodarimiz nima deganlarini bilmadim. Masalan deylik, ba'zi odamlar o'sha fasod fitnalarining, g'ibat bo'xtonlarining oqibatida o'zlari zarar ko'rganligi uchun ham uzr so'ragan bo'lishi mumkin ba'zi o'rinlarda. Lekin o'shanda bo'lgan taqdirda ham uzr samimiymi, samimiy emasmi qabul qilib qo'yaverish kerak. Mayli, uzr aytibdi, deyish kerak, chunki shaxsiy adovat to'g'ri emas. Lekin shariatga, dinga qilayotgan xiyonati uzr bilan yuvilmaydi ba'zilarni. Uzr kechirasizlar deb ketaversa, imomlarimizni narkoman degani, imomlarimiz to'g'risida u bemor bo'lib yotgan paytida insult bo'ldi, battar bo'lsin degan gaplari bu quruq bitta uzr bilan qilayotgan fasodini to'xtatganligiga ochko bermaydi. Borib oilasidan uzr so'rash kerak. Hammani oldida men shunaqa degan edim, xato qilibman, asli unaqa emas ekan, menga nima jazo bo'lsa roziman deyish kerak. Va bu mavzu unaqa sodda mavzu emas. Oddiygina gapirib qo'yib turib uzr kechirasizlar bilan bas. Shuning uchun sodda bo'lmasligimiz kerak.
Yana bitta narsani aytay, kuzatganim, o'zim kuzatganim va tahlil bilan chiqqan xulosalarim. Bu joyda endi shaxsiyat haqida emas gap. O'zbek millati, musulmon ummatimiz biz. O'zbek millati o'laroq butun dunyoga tarqaganmiz. Dunyoning har chekkada bor. Musofirlikda yurgan musulmon birodarlarimiz ko'p. Lekin shu o'zbek millatining ichidan chiqqan sanoqli bo'lsa-da xoinlar ham bor. Ichimizda ham bor, musofirchilikda yurganlar ham bor. Shu joyda ijtimoiy ong shakllantirishlik uslubidan foydalanib, bir xoinni agar siz xoin desangiz, u agar chetda bo'lsa, butun musofirlarni hammasini xoin deyapti bu deb o'zini butun musofirlarning profili sifatida ko'rsatishga urinadiganlar bor. Bunga aldanmaslik kerak. Xoinning oti aniq, u xoin u. O'sha shaxs xoin. Xiyonati bilan qo'lga tushgan. Faqat o'zining xiyonatini populizm bilan ba'zi ishlarni ko'rsatib, "Men shunaqa qilyapman, men undoq qilyapman, ha, blogerman, pravozashitnikman" qilib ko'rsatadida, bitta qamalib qolgan odam haqida gapirib qo'yadida, keyin xiyonatini davom ettiraveradi. Uni sen xoinsan desangiz, ani ko'rdinglarmi? Men falonchini zashita qilgan edim u, endi meni xoin deyapti, demak uni ham to'g'ridan to'g'ri qamalgan to'g'ri deydi degan ongni shakllantirishadi. To'g'ri bu narsalar. O'zim kuzatganlardan bittasi bu xavorijlarga qarshi, hizbiylarga qarshi, besunnatlarga qarshi, dahriylarga qarshi, ba'zi o'sha botil tushunchalarga qarshi ko'p maydonda turib qolganligimiz uchun kim menga qarshi bo'lsa, chetdagi yurgan xoinlarga do'st bo'lishi oson bo'lib qoldi. Uslub bu ham. Ilk Muhammad O'g'izxonmi degan profil ochgan bitta xoin odam bor edi. Shu o'zi xoinligi aniq edi uning. Ya'ni ichkarida yurgan xoinlardan edi u meni bilishimcha. Shu menga qarshi yozdi, tashqaridagi xoinlar bilan do'stlashdi. Bu ko'zi katta ochaylik. Shaxslar, shaxsiyatlar muhim emas, amaliyotlar muhim. Qilayotgan ishlari muhim ularni. Shu Rossiyada yurgan mana bu kampiram ichkarida yurganda ustozim qilib yurgan menga, tashqariga qochdi, bordi, qochgan qochmaganini bilmayman. Tashqariga chiqqandan keyin tashqaridagi xoinlar bilan, ba'zi xoin jamoalar bilan birlashlik uchun menga ochiqdan-ochiq to'xmat bo'xton haqoratlarni qilishni boshladi. Hozir ularga yaxshigina do'st. Uslublar ya'ni o'zining qizini Skype'da turib Turkiyadagi qochuvda yurgan bolaga nikohladi. Abdullo Buxoriy tepada turgan, Alloh rahmat qilsin, o'tib ketdi u odam. Uni men xavorij derdim, lekin musulmon derdim. O'zini qizini nikohlagan, bir oy, ikki oy yurgan. Keyin informatsiya hamma narsani olib bo'lgandan keyin qizini taloq oldirtirib boshqa yoqqa berib yuborgan. Bu shaxsiy ishlar emas, men shaxsimga tegishli gaplar emas. Ey musulmonlar, ko'zingizni ochinglar. Shunaqangi xoinlar bor. Shaxsi ma'lum, ma'lum, profili ma'lum odamlar. Profili ma'lum odamlar, xoin odamlar. Ayolingizni rasmini jo'nating degan. Keyin bu Turkiyada yurgan, qochuvdagi yurgan odam ikkita ayoli bo'lgan, ikkita ayolini ustiga bu qizini bergan. Ayolingizni rasmini jo'nating degan. Deganda omonat, faqat hech qayerga tarqatib yubormang deganda ikkita ayolning rasmini jo'natib yuborgan. Jo'natganda olgandan keyin 2-3 kundan keyin profili bilan birga Facebookga qo'ygan o'sha ikkita ayolini. U ayollar O'zbekistonda qidiruv e'lon qilingan o'sha kundan keyin. Bu bundan ancha oldingi paytlardagi voqealar. "Voy, men senga omonat dedim-ki" deganda "men omonat deganingni bilmayman" deb mashaqqa qilgan. Jiddiy gap bo'lar. "Voy birodarlar, eshitib qo'yinglar, jiddiy gap bo'lar. Mening shaxsiyatim to'g'risidagi har xil gaplariga ijtimoiy ong bo'lib, zihn kontroliga tushib qolmanglar. O'sha qochib yurgan sharlatan kampir, mana shunaqangi xiyonatlari bor. Omonatga xiyonat qilgan ilonning yog'ini yalagan kampirlar. Ehtiyot bo'linglar. Gaplashayotgan paytingizda bularning ichidagi marazini bilmaysiz. Vaqt o'tgandan keyin aytasiz, "Menga rahmat aytasiz, shu odamlarning xiyonatini aytgan ekan bir paytlar" deysiz.
Shaxsimga aloqasi yo'q, qaytib aytaman. Dinimizga xiyonat qilgan odamlar. Ijtimoiy ongni shakllantirishlikda ko'zni ochishimiz kerak. Ro'mol mavzusi, hijob mavzusi o'zimizni muammoyimiz, bizni mavzuyimiz. Buni biz o'zimiz hal qilishimiz kerak. Tashqaridan turib provokatsiya qilib, musulmonlarni provokatsiyaga keltirib, fitnaga solib, ularni jinoyatchi bo'lib qolishligiga urinayotgan odamlar. Ularning provokatsiyasiga tushmasligimiz kerak. Xo'p. Savol yo'q shekilli. O'zi savol ham shart emas bu mavzuga. Menimcha tushundik shekilli. Mavzuni tushundik. O'sha ko'rsatilgan linkka kiramiz inshaalloh. Bu suhbatni tarqatamiz ko'proq. Tarqalsin, ko'proq joyga yetib borsin. Muhokama qilaylik. Qonuniy asosda qonuniy huquqimizni talab qilaylik. Hijob huquqimiz hashtagini davom ettiraylik. Va 10 mingdan oshiq inshaalloh ovoz to'plasak, xudo xolisa muhokama qaytadan ko'riladi. Va maktab o'quv muassasalarida ro'molda kirishliklariga qizlarimizni huquqlari borligini talab qilaylik inshaalloh bunga yaxshi yo'l bilan chiroyli asosda erishamiz. Bittasi savol berdi. Bugun bu Abdulaziz Muborak degan shoir birodarimiz bor, Namanganlik. Ko'rishib gaplashganmiz, yaxshi inson. Bu kishi bir post qo'ydi, meni nomimni tek qildi. Yana ikkita bitta troll, bitta bizga noto'g'ri provokatsiyaga o'ynayotgan Abu Muslimni ham tek qildi. Va o'shalar bilan meni urushayotgan, janjallashayotgan qilib ko'rsatishga urinibdi. Shoir do'stimga aytdim, o'sha joyda ham yozdim. Umuman noto'g'ri narsa qilyapsizlar. Sizlar o'zingizlar bilmagan mavzularda loyning ichiga meni tortmanglar. Men ularni shaxsiyatiga umuman aloqam yo'q odamlar. O'sha profildagi troll profilda aytgan gapiga javob bera olmasdan faqat shaxsiyatimga osilayotgan profildagi odamlarga Haliyam gapim shu. Ular Qur'on oyatiga ko'ra ba'da zalika zanim haliyam. Men u gapdan qaytganim yo'q. Men bitta odamni aytayapman. Imomni narkoman, narkomanlarni tarqatadigan odam degan gapiga javob bersin, bo'lmasa tavba qilsin. U domlaning o'g'illari yonidagi muxlislari buni qidirib yurishibdi. Ushlab olib kelishib, hali bilan suhbatlashishadi. Mandan so'rashdi, men aytdimki, yo shaxsiy samasud qilish to'g'ri emas. To'g'ri emas, samasud to'g'ri emas. Bizda shariatda unday gap yo'q. Deyman, meni vazifam shu. Men mandan maslahat so'ragan odamga aytamanki, yo qonuniy hal qilish kerak har narsani. Lekin ular huquqi borda. Ular haqqim bor, meni erkin gapirishlikka haqqim bor deb imomlarimizni narkoman deyishga haqqi borda. Men ularni ba'da zalika zanim deyishga haqqim yo'qmi? Meni ham haqqim bor. Lekin bu joyda shaxsiy otishma emas. Abdulaziz Muborak birodarim. Siz ziyoli odamsiz. Bir narsani yozayotganingizda sizdan populizmga o'ynamang. Agar qo'lingizdan kelsa olib keling o'sha odamlarni, yuzma-yuz o'tkizib gaplashing mana. Sizga javob beraman, gap kelib gaplasha olmaydi. Nimaga? Ular shundan foyda ko'rishadi. Mana shu ularning ishi shu. Siz ularning populizmiga o'ynab beryapsiz. Biz nima qilyapkanligimizni sizga atchot bermaymiz yoki kimlagadir atchot berishga majbur emasmiz. Aqidamiz, dinimiz, tushunchamiz bilan qilyapgan ishlarimiz bor bizni. Kimgadir aytib, o'zimizni qilyotgan ishimiz bilan faxrlanmaymiz biz. Qilyapgan ishimiz qabulmi, yo'qmi bilmaymiz uni biz. Alloh qabul qilsin deb harakat qilyapmiz.
Xuddi meni o'shalar bilan teppa-teng tortishib yurgan odamdek ko'rsatyapsiz. Noto'g'ri. Men tortishmayapman, ularning shaxsiyatiga qo'pol qilib aytganda tupurganman. Shaxsiyati yo'q odamlar. Tendensiyasi, prinsipi yo'q odamlar. Yana bitta gapni qaytarib aytib qo'yay. IShID yangi chiqqan davrlar. Men yozdim, mendan bitta so'raganda. IShID yangi chiqqan payt Iroqda birinchi o'sha IShID nomi bilan chiqdi. Iroq va Shom Islom davlati deb chiqishdi. Daish e'lon qildi. Xilofatni e'lon qildi qo'shni bilan ichida. Va bu to'g'ridi. Butun dunyodagi radikal tushunchadagi odamlarni to'plab o'sha joyda yo'q qilishlik rejasi edi buni. Keyinchalik ham bu gaplar chiqdi. O'sha paytda 126 ta butun dunyo musulmon ulamolarining saralaridan 126 ta ulamo Daishga murojaatnoma xatir yo'llashdi. Daishning ichidan informatsiyalarni olishib, ularning qilayotgan ishlari, zaydiylarni qul qilayotgani, boshqalarni undoq qilayotgani, xullas hamma jinoyatlarni aytib, qilayotgan ishinglar jinoyat. Ahli sunna val jamoaga ko'ra noto'g'ri deb xat qilishdi, ochiq xat. O'sha xatni biz o'zbekchaga tarjima qildik. Hazrat rahimahulloh tirigidilar, tezda tarjima qilinglar dedilar. Tarjimani kim qildi o'sha paytda? Hozir islomlayapman, lekin hazratning shogirdlari qilishdi. Va e'lon qildik. E'lon qilganimizda shu musannif Adham degani biz bilan rosa talashgan. Talashgan. Ishitam musulmonlarku, ular soqol qo'ygan odamlarku, ular ham hech kim qilmagan ishni qilishyapti-ku. A 126 ta ulamoga qarshi chiqyapsiz siz, ijmoga qarshi chiqyapsiz bugungi kunning jamoasiga desak, nima degan? Bular hammasi saroy mullalari o'zlarining davlatlarida e'tiborsiz ulamolar, ular majburiy davlatning bosimi bilan bu xatni yozishgan deb tortishgan biz bilan. Yo'q desa munofiq bo'ladi. Yo'q, unaqa tortishmaganman men desa so'ranglar undan. Shu gapni yo'q, men tortishmaganman, yo'q, men o'sha paytda IShIDga qarshi edim desa munofiq bo'ladi. Guvohlar bizni bahslarimiz tepasida bor. Endi bugun IShIDning o'ta jinoyatchi guruh ekanligi kunday ravshan bo'lganda sekingina yumshoq supurgi bo'lib yurishibdi. Nima emish? IShIDga qarshi edik o'sha paytda ham. Ha, ko'rganmiz qanaqa qarshi bo'lganlarini sallarni. Shuning uchun aytadi Imom Hasan al-Basriy aytganlarki, ahli ilm inson fitnani kelishi bilan biladi. Johil inson fitna ketgandan keyin biladi. Ahli ilmlar o'sha kuni bilgan edi. Hazrat ochiq xatni o'sha kuni yozgan edi. Butun dunyo ulamolari ochiq xatni Daishga qarshi yozishgan edi. Ular bilishgan edi bularning fitna ekanligini. Hamma yo'lni rasvosini chiqardi. Bu katalizator bo'lib Suriyani rasvosini, Iroqni rasvosini chiqarib hozir yo'q. Qaysidir Afrikani, qaysidir davlatda poylab turishdi, qaysi davlatga borib rasvo qilar ekanmiz endi deb turishdi fitna. Afg'on chegaralariga, O'zbekiston chegaralariga o'zlarining askarlarini jo'natishyapti. Amerikaning figurasi bo'lib o'tirishdi, yangi kombinatsiyalarni o'ylab. Lekin bugun uni fitnaligini hamma bildi. Hazrat ochiq xatni yozganda shu musannif Adham deganlari o'zining atrofidagi sharlatanlarga shunaqangi ijtimoiy ong bergan edi. Yo'q desin chiqani kelib meni yuzimga aytsin yo'q deb. Tavba qilgandir hozir, xo'p, xo'p, IShID noto'g'ri ekan, bo'ldi, tavbasini qabul qildi, xo'p. Lekin u xiyonatiga kim javob beradi? Alhamdulillah robbil alamin bizni YouTube'imiz o'shanda ulamolarga ergashdik. Hazratning gaplariga ergashdik, butun dunyo 126 ta ulamoning gaplariga ergashdik. Kim yutdi? Ulamolarga ergashgan yutdi. Men yana qayta aytaman, biz o'zimizni ulamo demaymiz. Biz ulamolarga ergashib yutuqqa erishamiz odatda har doim. Bu tarixiy faktlardan. Bugungi kunda ham ro'mol masalasi mavzusi jiddiy mavzu. Shu kunga qadar bittasi bugun o'sha Abdulaziz Muborak birodarimizning sahifasida
Men o kişiye biraz itiraz bildirsem, Abdülaziz Mübarek'in haramı diyebdi. Yani mine haramı dedirgendik yazıyor. Ne kadar mırza degen böyle. Ki menge taşıya yaptı. Eti yaptı ki siz de yaptı bir payetler Uzbekistan'da Romalı'ya kanuni tahkik yok degen sku deyipti. Ha? Hadıra mı etemem kanuni tahkik yok. Endi urunuşu yaptı. Oraya yapsın mı? Adamlarının içtimai düşüncesi, hukuki, ongi ham pas, şu ne kadar derecedeki pas düşüncedeki adamlar. Özleri düşünmeyen mevzuda düşman korunuşadır. Cahilinin en katta hususiyeti bilmeyen narsasiga düşman. Ha, bilmesen sonra, sonra gün şunu. Kanuni şu günge kadar takip yok idi. Kanuni takip yok şu günge kadar. Endi hareket buraya. İşte karar çıksa kanuni takip buladı. Şunu bana o'sha kundan boshlayapti biz. Alhamdulillah robbil alamin. Shu kundan biz qonuniy taqiqning xavfini ko'rib turibmiz. O'sha xavfga qarshi inshaalloh taolo birlashaylik deyapmiz. Qonuniy asosda. Bismillah. Yangi kelganlar shubhalanmang, bu 10 qo'lim, u teskari qilib qo'yibman mana buni. To'xtang, shuni 10 qilsa bo'larmikin? Yo'q, hozircha bo'lmasa ekan shekilli. Ya bo'ladi shekilli, to'xtab turinglar-chi. Ha, bo'lar ekan. Endi 10 qo'l ko'rindimi? Adnan Menderes. Alloh rahmat qilsin. Adnan Menderes tarixiy shaxslardan. Xo'p. Savollar bormi? Abdulatif Adhamov degan bola qo'qonlik bola, bu sof uzni yurg'izadigan bola. Bular mana shunaqangi klaviatura qahramonlari, yuzma-yuz ko'rishganda tizzasi qaltiraydi bularni. Bu bolani Abdulatif Adhamov o'zi tan oladi. Bizni bu Sebzorda oshxona uz degan kafeyimizda bir kun ushlab oldim to'g'rirog'i. Bular qochib yuradi-yu, mana shunaqangi orqadan tuhmat qilib, bo'xton qiladi. Ushlab oldim. Bu o'tda 5-6 ta odam bor edi. Guvohlar bor. Miraziz bor. Bu o'zini dizaynerman deydigan Miraziz. Va bu bola, 5-6 ta bolalar bor edi. Şular bilan ko'rishib gaplashdim. Aytdim men. Klaviatura qahramonlik qimalaring, mana yuzma-yuz kelishdim, ko'rishdik. Sizlarni bir joyga chaqirsam kelmaysizlar. Mana alhamdulillah bugun sizlarni ko'rib turibman. Nima savolinglar bor? Qani meni xoin degan gapinglarni isbotinglar bormi? Abdulatovga aytdim. Sen dedim, nima osmon qo'lingdami dedim. Butun dunyoni sen egallab olgansan, xohlagan gapingni gapira olasanmi dedim. Chunki o'sha paytlarda haqoratli gaplarni yozardi menga. Desam shu Abdulatif Adhamov degan ona suti og'izdan ketmagan bola menga aytdiki, biz adolat tarafimiz dedi. Men aytdim, yaxshi ekan, adolat tarafi ekansiz, yaxshi. Adolat nima degani o'zi dedi. Nima degani? Adolat nima degani? Desam kallasini qiyshatirdi, shiftga tikildi, eshikka qaradi, oynaga tikildi, atrofdagilardan yordam so'radi. Atrofdagilar ham hammasi nol. Yo, biz senga yordam bera olmaymiz deyishyapti ko'zida. Qizardi, bo'zardi, ko'kardi, qoraydi, rangi o'zgardi. Adolatning nima ekanligini bilmas ekan bechara. Lekin tarafida ekan. Ha, dedim. Mana shunaqa seni ahvoling dedim. Seni shunaqanga o'ynatishadi dedim. O'zing lug'at bilmaysan, adolatning ta'rifini bilmaysan, qanaqasiga taraf bo'lasan? Adolat tarafidaman degan slogan, xolos sanda. Sen adolat tarafı bo'lishing uchun adolatni bilishing kerak. Nima u adolat? Bilmas ekanman dedi. Bo'yniga oldi. Yaxshi o'sha paytda. Chunki olmaslikka qo'ymasdim-da men. Topikka tiqqan edim o'sha oshxona uzdi.
Mana yaxshi kelib qoldi, 200 lamachilik qilib deyapti. 200 lamachilikning ma'nosi shu. Adolat tarafiman deysan, adolat nima desa bilmaysan. Qanaqasiga adolatni bilmaysan, qanaqa taraf bo'lasan? Abdulatif, qanaqasiga taraf bo'lasan? Adolatni bilmasdan adolat tarafidaman degan odamlar kimlarningdir mardikori? Ko'zingni och. Bilatishga. Sen kimnidir mardikorisan? Chunki sen adolatni tarafidaman degan da'vodasan, adolatni bilmaysan. Demak, kimnidir xizmatkorisan? Ko'zingni ochsang, ochding, bo'lmasa kimgadir xizmat qilib yuribsan. Mardikorsan. Mardikorlik yaxshi kasb, g'oyaviy mardikorlik yomon. Ideologiyada mardikorsan sen. Muridlaringizni oldida shu murid kalimasini asosan dahriylar ishlatardi. Masalan, menda murid yo'q. Men bir ishonmasman, murshidi komilmasman. Do'stlarim bor, yaqin birodarlarim bor, hammasini men bilan gaplashishga teng huquqi bor. Men bilan gaplashyapti, meni suhbatimni ko'ryapti, eshityapti. Bularning ichida reyting kasalligi bor. Bular atrofiga shunaqangi odam to'plansa, xuddi murid bo'ladigandek. Bizning atrofimizdagi do'stlarimizni haqorat qilishyapti o'zlaricha. Murid kalimasi dahriylarning kalimasi edi. Ya'ni salbiy ma'noda ishlatishardi bu gapni. Aslida murid irodasi o'zida bo'lgan zot, iroda qilgan zot. Iroda qilgan kelib o'sha ta xohishi bor, xohishi bilan kiryapti. Hammani behurmat qilyapsan, Abdulatif. Mening muridim yo'q. Suhbatdoshlarim bor, do'stlarim bor, birodarlarim bor. Lekin hech qachon men o'zim uchun Allohdan boshqa do'st bor deb bilmayman. Shuni yaxshi bilib olgin sen. Ma'naviy mardikor. Seni bugundan keyingi noming ma'naviy mardikorsan sen. Sen adolatni ta'rifini o'rgan, muridning ta'rifini o'rgan, aytayotgan gapingning javob bera oladigan ma'nosini o'rganda keyin gaplashman bo'ladi. Yoki bunaqa gaplarga keyin kirish. Bo'lmasa ozgina suyaging qotsin. Ozgina suyaging qotsin. Xo'p. Aytgancha, adolatning ma'nosini o'rgandingmi? O'rgangan bo'lsang, pastiga yoz. Ochiq xatni tavsiya qilaman, ochiq xatni o'qish kerak. Ochiq xatda o'sha fitnachilarning basharalari ochilgan, juda katta ilmiy asoslar o'rtaga qo'yilgan. Albatta, uning juda katta foydasi bor. O'sha paytda O'zbekiston ichida ham katta ommaning fikriga to'g'ri yo'nalish berildi o'sha kitob orqali. Kitobni Hazrat samolyotda yozganlar. Mening bitta yaqin o'rtog'im bor. Dubayga uchdim deydi. Biznes klassda Hazrat yonlarida uchibdi. Hazrat o'sha oldi biznes klassdagi oldidagi joy bilan yondagi joyni o'zlariga olganlar. Samolyot uchgan Dubayga, Dubaydan keyin yana qayerdadir uchishgan. Dubayga ketguncha deydi, Hazrat oldilarida kompyuter kitob yozib olganlar. Va o'sha Dubayda turib, hozir esimda yo'q, Dubaydan qaysi shaharga ketganlar keyin. O'sha shaharda, menimcha Xitoy, Hindiston bo'lsa kerak. Hindistondan turib bizga keyin xatni tezda jo'natdilar. Mana buni tezda tahririni ko'ringlar, korrektorovkasini ko'ringlar, tezda chiqaringlar dedilar. Samolyotda uchib yurib yozilgan kitob, ya'ni ummat uchun zaruriy mavzu bo'lganligi uchun shunaqa tashvish qilardilar. Kechasi uxlamay bo'lsa ham bu ishni qilardilar. Qildilar va kitob haqiqatda olam shumul ma'lumotlarga, musulmonlarning manfaatiga xizmat qildi. Bu fitnachilar nima qildi boshqa? Sizlarga mana hozir ko'ringlar. Solishtiringlar kimning nima xizmat qilganligi bilan bu fitnachilarning ishini. Fitnachilar bo'xton tuhmat bilan beslanadigan, ya'ni g'izolanadigan odamlar. Tuhmatsiz yasholmaydi, g'iybatsiz, bo'xtonsiz yasholmaydigan odamlar. Nahotki shularning gapiga ta'sirlanayotganlar bor. Ha, eshitsangiz ta'sirlanasizda, eshitib o'shalarning majlisida o'tirsangiz ta'sirlanasiz. Wala taq'udu ma'ahum hatta yahudu fi hadisin g'oyrih deydi Alloh taolo. Fitna egalari,
Alloh subhanahu va taoloni masxara qiladigan, payg'ambarning shaniga yomon gap gapiradigan, bir munkar ish qiladigan jamoa bilan birga o'tirmang deydi Alloh taolo. Agar o'tirsangiz, ular bilan birga bo'lib qolasiz, bittasiz o'shalar bilan. Indamasdan eshitib o'tirsangiz ham. Demak, o'shalardan iloji boricha qo'l uzish kerak. Boltabayev Pir Muhammedov degan birodarimiz imomlarimizga ham murojaat qilib o'tsangiz debdilar. To'g'ri fikr, imomlarimiz diniy idoraning mas'ul xodimlari hisoblanishadi. Ahli ilmlar bugungi zamonamizning qahramonlari, Alloh subhanahu va taolo ularning qilayotgan xizmatlarini o'zi ziyoda qilsin. Imomlarimiz qilayotgan xizmat juda katta xizmat. Bugungi kunda haqiqatda jon fido insonlar. Bitta yarimta xato kamchiliklardan shuning uchun ko'z yumishimiz kerak. Imomlarimizni, peshvolarimizni himoya qilishimiz kerak. Va imomlarimiz ham Alloh subhanahu va taoloning bergan omonatiga umr bor, vaqt bor, fursat borligida xizmat qilib qolishlari kerak. Bu omonatni ado qilib qolishlari kerak. Mehroblarda turib bu mavzularni jiddiy ma'noda qonuniy asosda, madaniy suratda xalqqa yetkazishlari kerak. Yetkazilmasa, berkitilsa, jiddiy mavzu qonuniy asosda agar bizning zararimizga ishlab chiqib ketadigan bo'lsa, keyin to'g'rilab bo'lmaydi. Bu ish to'g'rilash uchun ancha mashaqqat, mehnat talab qiladi keyin. Imomlarimiz meni gapimni olib olishlari, boshqa narsa qilishlariga majbur demayman, lekin bu musulmon birodarning musulmonga tavsiyasi ma'nosida, mihroblarda omonat ma'nosida bu narsalarni yetkazishimiz kerak, to'g'ri ma'noda bu muammoni hal qilishga urinishimiz kerak. Duo so'raganlar bor ekan, duo qilamiz. Abu Yusufni taniysizmi ustoz debdilar. Abu Yusuf bu kunya Yusufning otasi degan kunya ekan. Bunaqalar ko'p. Abu Yusuf qaysi birlari bilmadim. Xo'p, tepaga chiqyapmiz. Meni suhbatlarim ochiq, erkin mavzu bo'lganligi uchun yoqmaganlar yoqmagan suhbatlarni tashab ketishaversin. Sirojiddin Muhammad obbo deyapti. Sirojiddin Muhammad obbo deb o'shalarning ichida yuravermang. Bo'ydoq o'tib ketasiz bu turishda. Chunki fitnachilarga ko'pchilik qizini bermaydi. Illo fitnachi qizlarga duchor bo'lib qolishingiz mumkin. Rosh profildan birodarimiz, qayerda siz hozir siz bilan bir oddiygina inson ko'rishmoqchi, qayerda siz qabul qilasin debdilar, mashalloh. Hozir qishlog'imdaman, Karkidon degan qishloqda, shu viloyatning Karkidonidaman. Bugun erta El Klassiko uyushtirmoqchimiz futbol bo'yicha. O'shanga kelganman. Yaxshi zo'r komanda bo'lsa, ya'ni zo'r bo'lish kerak. Zo'r komanda bo'lsa, milliy futbol o'ynaymiz. Karkidondamiz. Milliy futboldan keyin xohlovchilar uchun Karkidon sho'rvasi beriladi. Stadion o'zimizda. Taklif qilinsa boramiz ham, lekin shu atroflarda. O'tgan safar kelgan birodarlarimiz bilan bog'lana olmayapman. Bugun erta ketib qolsam kerak, ya'ni bir 2-3 kunda ketib qolaman Toshkentga. Hozircha shu yerdamiz.
Xo'p, Botir Rizo birodarimiz Telegram kanali orqali ehson e'lon qilib, odamlardan pul olibdi. 200 so'mgacha berganlar bor ekan. Shunga so'radim, ishonsa bo'ladimi u odamga debdilar. Haliga Abu Yusuf haqida shekilli. Ijtimoiy tarmoqlardagi bunaqa ehson mavzulari biroz nozikroq mavzu. Ishonchli odam bo'lmasa, ishonchli manbalar bo'lmasa, bunaqa narsalarga bosh qo'shmagan yaxshi. Qo'qonda sahovat guruhi bor, ishonchli odamlar. Uni men o'zim ko'rdim, tepasida turdim. O'ziga to'q odamlar va xalqqa xizmat qilaman degan odamlar. O'sha mavzularga harakat qilish kerak. Lekin zakot, fitr, sadaqaga o'xshagan narsalarni iloji boricha o'zingiz qo'lingiz bilan berganingiz yaxshi. O'zingizning atrofidagilaringizga, o'zingiz bilgan ishonchli odamlarga berganingiz yaxshi. Qolgan ihsonlarda ham e'tiborliroq bo'lish kerak. Maqsad Narmetov degan birodarimiz 2 kun avval ishkangizga savol yubordim. Qaramadingiz ham. Bu kibrmi yoki e'tiborsizlikmi? 3-chi variant ham bormi-kina? Kibr yoki e'tiborsizlikdan boshqa 3-chi variant. Lichkamda kecha ko'rdim 360 ga yaqin xat turibdi. Umuman vaqtim bo'lmayapti. Vaqtim borlarga beryapman javob. Bir kunda 50 ta, 30 ta, 40 taga harakat qilyapman. Lekin ikkinchi kuni yana 50-60 yuztaga ko'payib ketib qolyapti. Yaqinda 200 taligida harakat qildimda, hozir 300 dan oshib ketib qopti. Bu ham bir variant, Maqsad Narmetov birodarim, savol berganingiz uchun Alloh ajringizni bersin. Bilsak inshaalloh siz bergan savolga yetib borsak albatta javob beramiz. Telegram kanalimizdan hattoki bot savol-javoblar ochib qo'yganmiz. U joyda ham hozir javob bermaganimiz 500 dan ochiq savol bo'lib ketdi. Meni ma'zur tutasizlar. Iloji boricha kam uxlab bo'lsa ham harakat qilib yetisha olmayapmiz, ulgura olmayapmiz. Duo qilib turasizlar. Alloh taolo o'sha qo'limizdan kelgan xizmatni ozgina umrimizda qilib qolishini nasib qilsin. Yetisha olmay qolsak, ba'zan qila olmay qolsak, kibrga yo'ymang. Kibrdan Alloh asrasin. E'tiborsizlikka yo'ymang. Biz har bir gapga, har bir so'zga e'tiborimiz bor. U 200-360 ta savolning ichida hamma savol emas. Yana bitta ba'zi narsalarni aytayin. Uzr maktublari ham ko'p, uzr maktublari. Ba'zilarini e'lon qilarman, egalari mayli deysa. O'sha fitnachilar bilan qo'shilib yurib, ularning fisqi fasodini, sassiq marazini, yiringini ko'rgandan keyin chiqib, xato qildik biz, uzr, meni kechiring degan xatlar ham ko'p. Ularga ham javob bera olmay qolyapman ba'zida. O'sha ommaviy suratda aytib qo'yay, shaxsimga nisbatan g'ibat qilgan, shaxsimga nisbatan tuhmat qilgan, tuhmatlariga qo'shilib qolgan va asosini bilmasdan turib xato ishlarini qilib qo'yganlar tavba qilishgan bo'lsa, ya'ni bu ishlarining xatoligini bilishgan bo'lsa va mendan uzr so'rashmoqchi va so'rashgan bo'lsa, hammalarini kechirdim. Shaxsiy qayta aytayapman. Shaxsiy tushunchalarini, shaxsiy menga nisbatan adovatlaridan uzr so'rashlarini kechirdim. Hech qanday adovatim yo'q. Inshaalloh qiyomatda ham so'ramaydigan narsa bu. Lekin dinimizga tuhmat qilganlar, imomlarimizni narkoman deyatganlar, ulamolarimizni vafotidan xursand bo'layotganlarni men kechirishga haqqim yo'q buni. Ular javob berish kerak. Ular xalqni oldiga chiqib tavba qilish kerak. Oson mı bu din? Oson ekanda, indamasdan hammani oldida harom ishni qilib, yakka joyga borgandan keyin uzr deb qo'yishlik oson ekanda. Bunaqa emas. Qaytarib aytaman, shaxsimga nisbatan kechirdim. Lekin imomlarimiz, ulamolarimiz dinimizga nisbatan qilingan xiyonatlarga javob berishsin. Hazratning hamma kitoblari hayzdan iborat deb aytdi shu Amerikada yurgan quruq. Hazratning kitoblarimiz faqat hayzdan iborat emish. Hayz masalasi xolos emish. Hazrat kitob purishmizlar. Bularni qanday qilib uzr kechirasiz deyish bilan o'tish mumkin? Qanday qilib? Maqsad Narmetov inshaalloh savollarga kelsak.
javob beramiz. İzzatullah Xolbetov degan birodarimiz ayol kishi erining ukasini oldida ro'molini orqadan o'rab yursa bo'ladimi? Javob uchun rahmat dedilar. Yo'q. Qayin uka, qayin akalarning oldida ham boshqalarning oldida yurgandek bekitib yuradi. Orqadan o'ramaydi. Fazliddin Rahmonov degan birodarimiz qora aka ilmingizni ziyoda qilsin. Shunaqa efirlarda dop kiyib chiqsangiz, sizni orqangizdan gap toshlar otilyapti, boshiga dop kiysa bo'lmaydimi debdilar. Dop kiysam ham tosh otishadi. Dopsi sariq ekan, oq ekan, qora ekan deb. U gaplarga qarasangiz, eshak mini bo'lmaydi yeringizda. Eshakni minsangiz ham, piyoda yursangiz ham, oldinda yursangiz ham, orqada yursangiz ham gapda qolaverasiz. Doppining ziynat ekanligi to'g'risida alohida suhbat qildik. E'tirof qilamiz. Doppsiz yurishga targ'ib qilmaymiz o'zimiz ham. Lekin ba'zi o'rinlarda shunaqa vaziyatlar bo'lib qolyapti. Men rasmiy joyda ishlayapman. Rasmiy doiralarga kirishim kerak bo'lgan o'rinlar bor. Kostyum-shim galstik bilan kiraman. Bosh kiyim kiymasdan kiraman. Shunaqa vaziyatlarda suhbat qilishim kerak bo'lib qoladi ba'zi joylarda. Bilasizlar, meni bir ofisim yo'q hozir. Ya'ni ofis deganda bir joyda muqim turmayapman, safarma safar, musofir musofir yuribman. O'sha paytlarda qilib qolyapman. Buni ta'na sifatida e'tibor olishmasin. Azizlarimizning menga qilayotgan ta'nalarini bosh ustimga albatta do'ppi kiyish fazilat hisoblanadi deyman. Lekin bu menga nisbatan tosh otishlari to'xtab qoladi degani emas. Tosh otishaveradi. O'zimni mevali daraxt demayman. Mevam yo'q. Alloh taolo meva solishlikni nasib qilsin. Lekin tosh otadiganlar hozir mevasiz daraxtga ham otishyapti. Xo'p, savollar bormi yo'qmi? Assalomu alaykum domlalar. Namozni mashinada o'qisam bo'ladimi dedi. O'qisam bo'ladimi? Ota-onam duo qilib qo'yinglar, toki ular menga duoga bir yursin debdilar. Mashinada namoz o'qish farz namozlari bo'lmaydi. Farz namozlarni tushib o'qish imkoni bor joyda tushib o'qiladi. Nafil namozlar, sunnat namozlar, nafil namozlarni mashinada o'qisa bo'ladi. Faqat mashina haydayotgan emas, yonidagi odam. Mashina haydayotgan odam namoz o'qimaydi. U zikr qilib ketishligi mumkin. Chunki haydayotgan odam boshqa narsa bilan anaqada. Faoliyatda. O'sha yonida, mashinaning yonida o'tirib o'qishlik joiz. Asadulloh Qudratulloh degan birodarimiz shaxsiydagi gaplarga ovozli qaytarsa yaxshi bo'ladi, osonroq deb turar. Ko'piga shunaqa qilyapmiz, ovozli ham javob qaytaryapmiz. O'ktam Qodirov degan birodarimiz qora aka Nijniy Novgoroddaman, chempionat bo'lyapti. Keling, mehmon qilaman deb tilar. Inshaalloh nasib bo'lsa boramiz. Boltaboyev Pirmuhammedov, Boltaboy Pirmuhammedov degan birodarimiz savol beribdilar. Namozni yangi boshlagan odamga namoz farzlarini bilmaguncha o'qish mumkin emas. Namozning ilmi farz degan gap eshitdim debdilar. Biroz mulohazali gap. Namozni farzlarini o'qimasdan o'rgana olmaydi, qiyin masala. Ergashish kerak, o'rganib, keyin ilmni davom ettirish kerak, ilm to'xtamaslik kerak. To o'lgunga qadar ilm o'qishlikka muhtojmiz.
namozni 70 yil, 80 yil namoz o'qigan odamlar bor, 80 yillik ichida yangi mavzu chiqyapti degan deyishadi. Demak, uni o'rgansa, o'rganib keyin o'qiyman degan odam mukammal o'rganib bo'guncha namoz o'qishlik muddati ham o'tib ketib qoladi uni. Yoshi o'tib ketib qoladi, ya'ni. O'qiy bo'lish kerak, o'rganish yo'l aka. Bo'ladi. Salimov Jamoliddin degan birodarimiz bitta yoki ikkita shogird oladigan payt kelib qopti debdilar. Shogird ma'nosi emas, yordamchilarimiz bor. Dunyoning turli joylaridan alohida guruhimiz bor, admin guruhimiz. Yaxshi, xolis, samimiy do'stlarimiz bor. Tanimayman to'g'risi. Yuz ko'rishib gaplashmaganmiz. Ular bu mavzularda juda katta yordam qilishadi. Alloh taolo umrlarini ziyoda qilsin. Bu qilayotgan ishlarimizda ko'makchilarni o'zi fazilatlarini orttirsin. Abdulhaq degan birodarimiz har bir ishda xolislik qilish haqida suhbat bo'lsa debdilar. Xolislik haqida suhbat qilganmiz. Bir o'shani izlab ko'ring. Bor. Va alaykum assalom. Bemorlar duo so'rayaptilar. Inshaalloh duo qilamiz. Dorel Votemarsh profildan savol beryaptilar. Ruqiyya haqida ma'lumot bersangiz. Ruqiyya bu o'sha dam solishlik to'g'risiga aloqali mavzular. Qur'oni Karimning oyatlaridan o'qib, ma'sur duolardan o'qib dam solishlik shariatda bor. Fotiha surasini dam solganligi to'g'risida hadis shariflar bor. Lekin ruqiyyani kasb qilib olib, bu sohada men mutaxassisman deyotgan odamlarning aksariyati afilis odamlar. Ehtiyot bo'lasizlar. Chunki ruqiyaning mutaxassisligi bo'lmaydi. Ruqiya taqvodor, ibodatli, Allohdan qo'rqadigan, haromdan parhez qiladigan odamlarga dam soldiriladi. U pul olmaslik kerak iloji boricha. Pul olmagan, olmaydigan, pul talab qilmaydigan, shartlashib olaylik oldindan pul olaylik degan odamlarga dam soldirishlik afzal emas deydi ulamolar. Bizga ba'zi hadislarni kelib Buxoriyda bor. Bir qavmning oldiga sahobalar borishdi. Ulardan narsa so'rashsa berishmadi va ularning kattasini chayon chaqib oldi. Keyin u o'zlarining davolarini qilishdi, tuzalmadi. Shunda sahobalariga kelib dam soladigan bormi sizlarda deganda bir sahobiy men dam solaman dedi. Borib Fotihani o'qidilar. Fotihani o'qigandan keyin tuzaldi haliga odam. Keyin nima beraylik deganda qancha ham qo'y so'raganlar. Falonchi qo'y berasanlar, 15 tami qancha ham qo'y berasanlar, keyin dam solaman deganlar, shartlashib dam solgandan keyin qo'yni olib ketganlar. Sahobalar ichida ixtilof bo'lgan, Rasulullohni oldilariga olib borganlarida Rasululloh aytganlarki, "Osha qo'ydan menga ham bormi?" deganlar. Boshqa bir rivoyatda o'sha rivoyatning davomida ham bor. Fotihani duo shifoligini qattan bilding deganlar. "Ha, bildim" degan. O'sha mavzu bor. Bu hadisda ko'p illatlar bor. Bunda ruqiyatchilikning mutaxassis kasb sifatida shakllanishligiga dalil yo'q. Ularga sahobalar o'zlariga so'ragan narsalarni bermagan biroz uzildik. Ya'ni qabiladagi odamlar sahobalarga yaxshi muomala qilmaganligi uchun qasddan qo'yib olishgan. Va sahobalar ichida ixtilof bo'lgan. Yaxshi ish qilmading degan ma'noda. Lekin Rasululloh uni tasdiqlaganlar, taqririy sunnat bo'lgan, bu bor, dam solishlikka dalil bo'ladi. Dam solganga pul bersa olsa bo'laverishiga dalil bo'ladi. Lekin bu kasb, hunar,
mutaxassislik, men eng mutaxassis odamman bu sohada degan odamlarning gapiga ishonmanglar. Unaqa mutaxassislik yo'q. O'zingiz yaxshisi tajvid bilan, qiroat bilan o'rganib, Qur'onni o'zingizga o'zingiz dam solib yuring. Eng yaxshi taxassus shu, o'zingizga dam solganingiz. Sahobalar orasida bormidi shunaqa dam soladigan bitta uy? Yoki mutaxassis bormidi sahobalarning orasida? Men mutaxassisman, bunga dam solaman deydigan bormidi? Tobiiylardan bormidi? Yo'q, bunaqalar yo'q, bo'lmaydi, mumkin emas, unaqa narsa yo'q. Dam solishlik bor, kasal bo'lgan odamga, bemor bo'lgan odamga dam solish bor, lekin dam solishlik birlamchi, birinchi tez yordam hisoblanmaydi. Birinchi tez yordam qo'lingizni misol uchun kesib olsangiz, birinchi tez yordam uni bog'lash kerak, qonni to'xtatish kerak. Qon to'xtamasdan dam solaversangiz, qon to'xtab qolmaydi. Oldin qonni to'xtatish kerak, keyin dam solsa bo'ladi. Og'riqni qoldirishga, shifo bo'lishiga, u shunaqa mavzu. Birinchi tez yordam yoki ba'zi kasalliklar bor, ba'zi ruhiy tushkunliklar bor. Bularga tibbiy tomondan davo qilishlik bilan birga dam solishni ham buni orasida qo'shib ketsa bo'ladi. Hasan Hasanov Abdurahmon degan birodamiz murid so'zi haqida sizga o'xshab salbiy fikr bildirmaganlar shayx hazratlar debdilar. Men ham salbiy fikr bildirmadim, lekin murid so'zini ko'p ishlatish oqibatida dahriy tuzum o'sha murid kalimasini salbiy ma'noga qo'llashgan. Shuni aytmoqchi bo'ldim. Masalan, muridlaringiz deyapti-ku mana u. Ona sut og'zidan ketmagan qo'qonlik bola. Muridlaringiz deganda siz nima desangiz sizga ergashib ketaveradigan qo'ylar demoqchi. Haqorat qilyapti, bittaga suhbatni eshitib turgan, bizga biz bilan suhbatlashib turgan, bizdan ko'ra saviyasi baland bo'lgan birodarlarimizni qo'ylar bular, muridlaringiz deyapti. O'sha ma'noda salbiy ma'noda ishlatyapti. O'sha salbiy ma'noda ishlatishlik dahriylarning uslubi dedim. O'zi murid irodalik odam degani. Ijobiy aslida u. Talab-i ilm degani. Murshid komil qidirgan, tasavvufda murshidga ergashganlarni murid deyilgan. Bu albatta uni asl lug'ati, shar'iy lug'ati ijobiy. Bunda ham fikrimiz. Ochiq xat meni sahifamda ham bor, hammasini qo'yganman ochiq xatni. Shunga ham kirib o'qilsa bo'ladi. Bu Abdullatifga o'xshagan bolalarga unaqangi nima deydi? Samasud haqida umuman fikr xayolingizga ham keltirmanglar. Ular bechoralar bir kun kelib xatosini anglasa, inshaalloh tavba qilsa, yaxshi insonlar aslida, qobiliyatli insonlar, qobiliyatini fitnachilarga, tuhmatchilarga sotib qo'ygan odamlar. Alloh taolo insob bersa, inshaalloh o'ziga keladi. Meni bo'rttirib gapiryapti deyapti Abdulatif Adhamov. Xohlasangiz chotdaman, Qo'qonga boraman, ko'rishib gaplashamiz. Nima deysiz Abdulatif? Atrofingizga o'sha siz
alloma deyotgan musannifam menimcha shu atroflarda yuribdi. Chaqirib bir do'stona musulmon haqiqiy rijol sifatida suhbat uyushtira olasizmi, Abdulatif Adhamov? Hamma savollaringizga javob beraman, jonli muloqot qilamiz. Nima deysiz, mujik? Qo'lingizdan kelgan hammasini chaqiring. O'sha erkinni chaqirasizmi misol uchun? Mirazizni chaqirasizmi? Hozir desangiz, hozir boraman Qo'qonga. Yaqin bizga. 60 kilometrcha bormi? Abdulatif Adhamov, rangingiz oqarib ketmadimi ishqilib? Suv ichib oling, suv. Muzdero ichib yuzingizga ozgina sepib yuborsangiz, o'zingizga kelasiz. Oson bu klaviaturada qahramonlik qilish. Xohlasangiz hozir boraman, ko'rishib gaplashamiz. Nima savolingiz bo'lsa javob beramiz. Jonli muloqot qilamiz. Qani? Sizni tuhmat qilayotgan, sizni jamoangizmi tuhmat qilayotgan yo bizmi? Qo'lingizdan keladimi? Mana sizga Xodir maydon. Duelga chaqiraman, ya'ni suhbat dueliga. Gapiraverasiz bitta yozib. Oshxona uzdi ko'rdik-ku sizni tilingiz aylanmay qolib, og'zingiz qurib qolganini. Yolg'onmi shu gap? Yolg'onmi? Adolat nima desam javob bera olmadingiz-ku, Abdulatif? Adolat tarafidaman, adolatni bilmayman. Ziddiyat. Ziddiyat. Qayerliksizsan, Qo'qonliman deyapsiz-da, misol uchun faraz qiling. Qo'qon qayerda siz bilmayman deyapsiz. Demak siz Qo'qonli emassiz. Qo'qonliman, Qo'qonni qayerdaligini bilmayman. Adolat tarafiman, adolatning nimaligini bilmayman. Masxara ovozmisiz, Abdulatif? Kutaman, telefon nomerimni xohlasangiz. O'sha yerda Qo'qonda yaxshi do'stlarimiz bor. Menga yozib yuborsangiz, ko'rishib gaplashamiz. Jonli muloqot qilamiz, rosa chiroyli gaplar bo'ladi, xudo xolasa. Nima deysiz? Sof uzzi ham reytingga oshadi lekin. Shuhrat Tayirov, assalomu alaykum. Siz boshqaruvda bo'lgan salsalda spirtlik ichimlik sotiladi deyishadi. Shu rostmi? To'g'risini ishonmadim debdilar. Bekorlarni 5000 tasini aytibdi bular. Eng og'ir kunlarda ham spirtli ichimliklar olib kiraman deyishganda olib kirtirmaganmiz. Ba'zan bizdan bekitib, ba'zan shunaqa holatlar bo'lishi mumkin, chunki jamoat joyi hammasini nazorat qilish imkoniyati yo'qroq, lekin unday gap yo'q. Spirtli ichimliklar sotmaymiz. Olib kirib bizdan beruxsat ichishlikka ruxsat bermaymiz. Yolg'on gap, mana aytayapman-ku, bular minglab tuhmat qiladi, bo'xton qiladi, birortasiga javob bermaydi. Bular nima qilishi mumkin? O'zlari olib kirib spirtli ichimni ichib rasmga olib, mana ko'rdinglarmi, salsalda spirtli deyish ham mumkin. Shu qadar sharafsiz odamlar. Shuhrat Tayirov, meni bilishimcha ularning suhbatlarida mushinga tuhmatlar bor, e'tibor bermang. Abdulatif Adhamov yana yozyapsiz, qo'shib gapirmayapman. Mana sizga yana imkoniyat. Borib ko'rishib gaplashsak, gaplashamiz. Xo'p, birodarlar, mavzu menimcha xulosalandi. 2 soatga yaqin borib qo'yayapmiz. Suhbatni shu joyda to'xtatsak ham bo'ladi. Duo qilamiz inshaalloh. Oxirgi savolni o'qiylikmi-kun? Men doim bularni shaxsiy orqadan turib pichoqlashlariga, o'sha qo'rqoq xoinlik qilishlariga guvoh bo'lganligim uchun har doim yuzma-yuz suhbatga chaqirganman. Har doim. Shu musannif Adhamovni ham, bu Sayyid Islomini ham chaqirganman. Bular kela olmaydi. Yuzma-yuz gaplasha olmaydi. Nimaga? Tuhmatlari fosh bo'ladi. Oshkor bo'lib qolishligini bilganligi uchun qochishadi bular. Mana Abdulatif hozir javob bera olmaydi. Men sizga javob beraman. Keling, ko'rishamiz, falon joydaman deya olmaydi. Desa, plus, men uchun yana plus, boraman. Hozir chiqaman. Hozir inshaalloh asr o'sha to'qiyman agar chaqirsa.
deyolmaydi. Chunki bular tuhmatni yaxshi ko'radi. Tuhmat qanday qilinadi? Orqadan qilinadi. Tuhmat qil, isbotlanmasa yo'q menku men. Hanna u odam tuhmat loyiga qorishdi-ku deydi. Shu uslub bilan harakat qilishyapti. Chaqirsin, yig'ilsin, mana men doim tayyorman. O'zim yakka boraman. O'zim yakka jonli muloqot qilamiz. Hammasi bilan o'tirib aytilayotgan tuhmatlariga, menga qilayotgan meni xoin deyapti bular-a? Qani qayerda xoinlik qildim? Ba'zilari quloq deyapti. Qani qayerda quloqlik qildim? Ba'zilari undoq deyapti, ba'zilari bundoq deyapti. Hammasini isbotlaymiz. Yuzma-yuz gaplashamiz desangiz, yo'q, gaplasha olmaydi bular. Gaplashsa ochiladi, basharalar ochiladi. Shuning uchun ularning fitnasini o'zlariga qoldiramiz. Fitna egalarini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam la'natlar deganlar. Ular la'natni tanlabdi. Alloh ularga o'zi bilib muomala qiladi. Biz ishimiz ummatning g'ami bo'lish kerak, dinimizning g'ami bo'lish kerak. Ilm asosida suhbatlarimizni davom ettiramiz. Duo so'ragan birodarlarni, duolarini Xudo taolo ijobat qilsin. Qalblarimizda biz uchun manfaatli bo'lgan, oxiratimiz uchun, kelajagimiz uchun manfaatli bo'lgan ishlarni Xudo taolo nasib qilsin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam so'ragan barcha yaxshiliklarni so'raymiz. Alloh taolo ato qilsin. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam panoh tilagan barcha yomonliklardan biz ham panoh tilaymiz. Alloh taolo bizlarni yomonliklardan o'zi asrasin. İki dünya saadetine eriştirsin. Subhanakallahumma ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ente ve nestağfiruk ve natubu ileyk. Ve ahiru davana enil hamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.